Rollarda Qozibek, Turg'un Beknazarov, Muyassar, Nargiza Abdullayeva, Laziz, Hamid To'xtayev, Muslima, Nafisa Toshmatova, Jabbor, Mirzohid Rahmonov, Temur, Otabek Sharipov, Jayrona, Negina Umidjonova, Karim, Dilshod Adamkulov, Dilshoh, Shahboz Rajabov, Malika, Intizor Tojiboyeva, Saida, Marhabo Ziyoviddinova, Yigitali, Bahodir Akibarov, Dinara, Madina Tojiboyeva, Laziza, Laziza Nurxo'jayeva, Abdulla, Abdulla Marasulov, Dil Islom, Islomjon Tashxanov, Postanovkachi operator Ahror Olimjonov, operator Mirjalol Otaxo'jayev. Liboslar bo'yicha rassomlar Feruza Nurxo'jayeva, Mardona Abdunabiyeva, Feruza Umarova. Ssenariy muallifi Dilislom Rahmatullayev. Dublyaj rejissyorlari Yunus Askarov, Suhrob Xurramov. Montaj rejissyori Davron Tojiboyev. Rejissyor Husniddin Boymatov. Prodyuser Shovvoz Fozilxonov. Montaj ustasi Jamshid Karimov. Chiroq ustalari Omon Jo'rayev, Sirojiddin Chulliyev. Jayrona. Muallif va postanovka rejissyor Oybek Karimov. Go'yo gul kabi go'zal qizcha qay joylarda xum-xum yig'ladi. Qay joylarda esa ko'z yumib ketdi. Butun vujudi bilan gapirgisi keladi-yu, ammo bir og'iz so'z aytolmaydi. Gapirishga mushtoq bo'ladi-yu, ammo jismini sukut qoplaydi. Endi u taqdirning sinovlarini bosib o'tishga sabri yetadimi? Kunlarning birida. Mata talabali vaqtimda chiqqandim avtobusga. Yana nasib qildi. Hali seni hayoting mana shu chiroqlardek yorishib ketadi, Jayrona. Faqat har bir qilayotgan ishingni ishonch bilan qilishing kerak. Hech qachon adashmaslik kerak. Sen baxtli bo'lasan. Men bunga ishonaman. Chunki sen juda ham irodali qizsan. Hammasi o'tib ketadi. Hali bu qiyinchiliklaringga yaxshiliklar kelishi aniq.
Hiç kaçan. Ortga qarama. O'zingga ishonch bilan faqat oldinga yurishga harakat qil. Jayrona! Jayrona! Yig'lab ketyapsan. Biron yeri og'riyaptimi? Yo'q. Biron bir darding bo'lsa ayt, balki yordamim tegar. Odam dardini odam oladi. Balki siz qoqtirsiz. Bolaligimdan buyon juda qiynalib ketdim. Otasiz katta bo'ldim. Onamdan ham ayrildim. Oğlum, üniversitede o'qishdagan deki deyapti. Rahmat, hammasi yaxshi. Ayniqsa biologiyadan baholarim zo'r. Barakalla. Dilshoh, oğlum, men bilan kardiogrammaga birga borsang yaxshi bo'lardi. Oxirgi paytlarda negadir o'zimni g'alat his qilyapman. Axir sen ham hademey vrach bo'lasan. Dada, uzr. Bugun anatomiyada nazorat ishim bor edi. Balkim darsdan keyin bo'shab qolarsan? Harakat qilaman. Lekin va'da bera olmayman. Balki opam bilan borarsiz. Bo'pti dada, men ketdim. Mayli, yaxshi o'tiring. Yaxshi borib kel. Dada, siz unga ishonasizmi? Ha, talabalik. Shamolday uchib yurish degandek gap. Kiraver. Kelaver, kelaver. Tortinma. Hop. Mana. Mana shu meni uyim. Bu uy endi seniki ham bo'lishi mumkin. Deyarli uyimizda unaqa ko'p ish yo'q. Faqat shu meni uy yumushlarimga ozgina qarashtirsang bo'lgan. Keyin senga oldindan aytib qo'yishim kerak. Seni birinchi bo'lib sinov muddati bilan ishga olaman. Agar birorta nojo'ya harakat qiladigan bo'lsang, unda sen bilan xayrlashimizga to'g'ri keladi, xo'p? Xo'p bo'ladi. Hammasini aytganingizdek qilaman. Qo'y senchi. Ha, aytgancha senga hozir xonini ko'rsataman. Keyin bir ko'ylak bor. Menimcha senga to'g'ri kelsa kerak. Qani yurchi? Xo'p. Yur, yur. Dilshoh, og'ayni qachon uylanasan endi? Oramizda faqat sen bo'ydoq qolding. Bilasanmi? Har kuni uyda shu mavzu. Iltimos. Faqat sen shu gapni gapirmagin. Boshqa bo'ydoqlar uylanaman deb joni xalak. Sen bo'lsang, uylamayman deysan.
uylanish uchun sevib qolish kerak. Menga qara, senda ham shunaqa fikrlar chiqar ekanmi? Anima. Men haqiqatni gapirdim. Menga qara, o'sha jonon kim? Biz ham ta'rifini eshitaylik. Bilaylik o'sha kimligini. U jononni hali o'zim uchratmaganman. Lekin aniq bilaman. Peshonamga yozilgan. Ha, mayli. Qayni qalaysan? Nima? O'tiribsanmi qo'lingdagi baliqni suvga oqizib? Nimaga shama qilyapsan? Jayronani aytayapman. Ey, og'zingga qarab gapir. Jayron haqida yomon gap gapirma. Seni bir tinga olmasdan shaharga ketib o'rgan qizni himoya qilyapsanmi? Qishloqli qizlarni bilaman. Shaharga bordimi bo'ldi. O'ziga yangi qushlar topib oladi. O'h, menga qara. Bu haqda bo'lmag'ur gaplarini gapirishi bas qil, tushundingmi? Bo'lmasa patingni bittalab yulib tashlayman. Bo'ldi, bo'ldi. Otangni davlatiga ham qarab o'tirmayman. O'pkangni bos. O'zingni bos. Jayroni faqat meniki bo'ladi, tushundingmi? Ko'ramiz. O'sha qizing senga vafo qilarmiki? Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Qayerdan kelibsan o'g'lim? Qayerdan bo'lardi. Bugun kuni bo'yi kutubxonada edim. Qani edi men ham senga o'xshab student bo'lganimda. Siz katta bo'lib qoldingiz opagina. Dada men xonamda bo'laman. Mayli o'g'lim. Xo'p. Dada, u borgan sari o'zbilarman bo'lib ketyapti. Aniq kutubxonaga bormagan. Men o'g'limga ishonaman. Hali buni qing'ir qadamlarni isbotlayman. Saida, go'zal qizim meni. Nega ha deb u bilan tortishib berasan, ha? Qani, undan ko'ra menga bitta choydan quyib ber. Oling. Bu boshqa gap. Voy, Jayrona, senga bu kiyim juda ham yarashibdi. Rostdanmi? Ha, juda ham yarashgan. Rahmat sizga. Ha, ishlaringiz qanaqa bo'ldimi? Ha, ozgina qoldi. Siz choy ichavering. Bo'pti. Men ishlarimni tugatib qo'yaman. Sen ham chiqib ovqatlanmagin, xo'p? Xo'p bo'ladi. Mayli. Men seni kutaman. Oyjon, sizga nima bo'ldi? Meni qo'rqitmang, oyjon. Yotdi. Oyjon. Dori ichdingizmi, oyi? Marjona, dorini berdingmi? Ha, berdim. Menga qara, o'g'lim. Menga bir narsa bo'ladigan bo'lsa, singlingga yaxshilab qaragin. Oyjon. Oyi, nimalar deyapsiz? Oyjon, bizni qo'rqitmang, iltimos. Hali tuzalib ketasiz, oyi. Men doktor chaqirib kelaman, hozir. Qarab tur. Xo'p. Oyi. Oyjon. Oyjon. Salom, yaxshimisiz? Qayoqqa? Bu yerga mumkin emas. Tushunmadim, bu yer meni uyim deb qo'ygan. Uni ustiga mavjud xonim ham meni juda yaxshi taniydilar. Qochib turing. Xonim dam olyaptilar. E. Bugun hech kim bezovta qilmasin dedilar.
Sizni ichkariga qo'ya olmayman. Men ularning qo'shnisiman. Nargi mahallada turaman. Uzr. Xonimni jahllar chiqadi. Ko'rinishingdan shaharlikka o'xshamaysan. Yangimisan? Ha. Qishloqdan keldim. Isming nima? Ismim Jayrona. Jayrona. Meniki Malika. Menga qara. O'zingni o'qqa cho'qqa uraverma. Baribir xonim seni taxtga o'tkazib qo'ymaydi. Xonim mehribon ayollar. Yo, men yomon deyotganim yo'q. Bir marta jahliga tegsang, quvib soladilar. Jayrona, o'zingga pishiq bo'l. Shaharli odamlar qishloqdagi odamlarga o'xshab mehribon emas. Buni shahar deb qo'yibdi. Maslahatingiz uchun rahmat. Ishlarim ko'p edi. Haligi Jayrona, bugun yakshanba. Ishlaringni tugatib, xohlasang, birga aylanamiz. Men senga Toshkentni ko'rsataman. Nima deding? Shahar aylanish bir umrlik orzuyim. Sodda qiz ekansan. Uyda o'tiraverma. Ishlaringni tugatsang ketamiz. Shaharni yaxshi bilasizmi? Albatta yaxshi bilaman. Xonim ruxsat berarmikin? Sen talab qil. Axirda molishga ham haqqing bor. Umid qilamanki, seni boshqa ko'ynilaring ham bor. Ha, bor. Qishloqdan olib kelgan ko'ynilarim bor. Juda soz. Jayrona, yana qaytarib aytaman. O'zingga pishiq bo'l. Xonim senga ruxsat bermasa, sen talab qil. Tushundingmi? Xo'p. Bo'pti, men ketdim. Gaplashamiz. Oyjon, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Bizni rosa ham qo'rqitdingiz. Qo'rqma, bolam. Men yaxshiman. Akang qani? Do'konga nonga chiqqandi. Qornizam rosa ochgandir-a? Yo'q. Sizlarni ham qiynab qo'ydim, bolam. Unday demang, oyjon. Sizdan boshqa kimimiz bor bizni? Ha, bolam. Oy, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, bolam. Yaxshi bo'lib qoldingiz, mancha. Ikki oyni baxtingni ko'rsam armonim bo'lmasdi. Hali ko'rasiz, oyjon. Siz uzoq yashaysiz. Hadeb o'lim haqida o'ylayvermang. Karimjon o'g'lim o'zimni. Jonim bolam. Sizlarni aldab nima qildim? Bo'ldi, bas qiling, oyi. Boshqa o'lim haqida gapirmang. Oyi, yaxshi niyat qilish kerak deb o'zingiz bizga o'rgatgansiz-ku. Yoki bizni aldab yurganmidingiz? Oyi, bunaqa yomon niyatlar haqida gapirmang. Hammasi yaxshi bo'ladi, oyijon. Sizni davolatamiz. Hali ko'rmagan deb o'lib ketasiz. Oyi, qon bosimi hammada ham oshib turadi. Davolansangiz hammasi o'tib ketadi, oyi. Hozir nonushta tayyorlaymiz. Birga ovqatlanamiz. Oyijon, sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Iltimos, bizni tashlab ketish haqida o'ylamang. Bo'pti, bolam. Bu haqida boshqa o'ylamayman. Oyijonim, o'zimni. Jonim, bolalarim, onang o'rgilsin. Juda ham chiroyli ekan. Ha, to'g'ri aytasan. Voy. O'sha yerdami? Ha? Ana u yerda kafe bor. Yur, boramiz. Bu yerda arg'imchoqlar ham bormi? Ana ularda o'tsak ham bo'ladi. Ana otlarni qarang. Charchamadingmi? Yo'q. Juda maza qilyapti. Shaharda shunday tez-tez aylanib turishimiz kerak. Bu yer menga juda ham yoqyapti. Ana u yoqda ovqatlanadigan joy bor ekan. O'sha yerdami? Ha, yur, boramiz. Yeah.
Yana sen yutdingmi? Xafa bo'lma do'stim. Sen birinchisan. Faqat mendan keyin. Ha, qizlar chiroyli ekan. Ha, zo'r ekan. Aval chiqmagan men. Qo'rqaman. Nima qildi balam bo'lsa? Nega qo'rqasan? Agar uch kez kelayotgan bo'lsa, o'zingiz chiqavering. Men shu yerda kutib turaman. Qo'rqaman. Bo'ldi qilgan jayrona. Shunaqa qilma. Salom qizlar. Voy! Salom. Salom. Biz ham sizlarga sherik bo'lsak bo'ladimi? Albatta. Bilasizmi, biz mana shu sharqalayda uchmoqchimiz. Buni qarang. Biz ham uchmoqchi edik. Unda ketdik. Faqat jayrona qo'rqyapti. Qo'rqmang. Jayrona qo'rqmang. Mana biz bormiz-ku. Endi shuncha odam iltimosini yerda qoldirmasiz? Qada? Yo'q. Yo'q. Boramiz, ketdik. Ketdik. Toshkent qayerda turasiz? Men chekka qishloqdan keldim. 2 kun bo'ldi. Shunaqami? Men shu yerda tug'ilganman. Sizga hamma joyni ko'rsatar ekanman-da. Chunki siz mehmonsiz. Mayli, to'g'risini aytsam, shahar boshqacha ekan. Odamlar gavjum, mashinalar ko'p. Sizga yoqmadimi? Nega endi yoqdi? Yoqqan bo'lsa xursandman. Tushlik vaqti bo'lib qoldi. Balkim biror joyda ovqatlanarmiz. To'g'ri, go'zal qizlarni ovqatlanishga taklif qilamiz. Lekin biz qaytishimiz kerak. Menimcha xonimni jahllar chiqadi. Oyjoni ertaroq qaytishini aytganmidilar? Oyjonim? Ha, oyjoning. Men o'zim ularga aytib qo'yaman, sal kechroq boradi deyman. Biroz aylandik deyman. Xavotir olmaydilar shunda. Mana bu boshqa gap. Eshitaman. Alo. Jonim, qachon ko'rishamiz? Sen? Ha, men. Menga telefon qilma degandim-ku. Sen sog'inmagan bo'lsang, men sog'indim. Sen ham sog'indingmi? Meni tinch qo'y. Boshqa ko'rishmaymiz. Malika. Bulardan sado ham chiqmayapti. U bu narsa olib kelishga yordamlashasanmi? Xo'p, mayli, bo'pti. Yura qol.
Hoş, nima tanlaysiz? Bu yerga oyingiz bilan keldingizmi? Yo'q. Oyim bir oycha oldin o'tib ketgandilar. Dadam esa oldiroq o'tganlar. Dugoningiz oyjoning deb gapirdi-yu? U hazillashdi. Men bu yerda Mavjuda xonimning uyida ishlayman. Ha, shunaqa deng. Yana uchrashamizmi? Nega? Kinoga tushamiz, shahar aylanamiz. Bugun uchrashib qoldik. Yoki yigiting bormi? Qishloqda bir yigit bor. Menga gap otib ortimdan yuradigan. Ortingdan ko'p yigitlar yurgan bo'lsa kerak-a? Nimaga? Chunki bu ko'zlar, bu lablar, bu chiroy hamma yigitlarni maftun etadi. Unchalik emas. O'zingiz nima ish qilasiz? Men tibbiyot oliygohida o'qiyman. Dadam va opam bilan birga yashaymiz. Xo'sh, yana uchrashamizmi? Bilmadim. Ana yetib keldik. Mayli, sog' bo'linglar. Bo'pti, xayr. Ko'rishguncha. Bu yigit senga yoqdimi? Umuman sendan ko'zini uzmadi. Uchrashuvga taklif qildimi, to'g'risini ayt. Biz yana uchrashishga kelishdik. Zo'r bo'pti. Qara, mashinasi ham o'zgacha. Boy yigitga o'xshaydi. Menga buni qizig'i yo'q. Qalbi chiroyli bo'lsa bo'ldi. Ancha kech bo'lib qoldi. Men endi kiraman. Mayli, bora qol. Og'zing quloqingda jonon uchradimi deyman? Shunaqa o'xshaydi. Uni uchrashuvga taklif qildim. Shoshilmayapsanmi, og'ayni? Vaqtni yo'qotmaslik kerak. Menga qara, dugonasi ayol qizdek ko'rindi. Uni bilmadim u. Lekin Jayrona haqiqatan chiroyli. Tog'dagi jayronlardek sho'x, jonni oladi. Bu yerda bir boy ayolning uyida xizmatkor bo'lib ishlar ekan. Rostdanmi? Ha. U biram sodda. Chiroyli qizki. Uning labi xuddi qip-qizil atirgulga o'xshaydi. Nigohlari qalbni titratadi. U haqiqatda sodda qiz. Ishon menga. Yuragingdan uribdi-ku, og'ayni. Balkim. Lekin uni o'ylasam hayajonlanib ketyapman. Bo'ldi endi, oshiq yigit, ketsak bo'lar. Oshiq yigit. Aka, doktor bilan gaplashdingizmi? Ha, gaplashdim. Nima dedi? Oyim ahvoli ancha og'ir ekan. Operatsiya qilish kerak deyishyapti. Lekin operatsiyani ko'tara olmasligi ham mumkin ekan. Aka, endi nima qilamiz? Hammasi yaxshi bo'ladi. Oyimni albatta davolatamiz. Sen ko'p ham siqilmagin. Thank you.
Kechadan beri seni o'ylayman. Yo'q, rostdan. Bo'lmasam-chi, rostdan. Bo'lmasa gapirmayman. Sen olovli g'ohlaring ko'z oldimdan ketmayapti. Jayron. Hayotingda birinchi bo'lsa bo'lganmi? Yo'q. Iltimos, meni o'ylaman. Odamlar qarashibdi. Bilasan mı? Lazız niye? Bu işke tortuş gerek. Ha. Benimçe Lazız ki bu işke razı olması gerek. Oo, ukam. Mumay gene gelip turgan pul. Kim güvem yok muydu? Lazızdı men bilaman. Umur boyu halol işledi. Halol boylik arttırdı. Lekin barbir biz onu o'zimizga sherik qilishimiz kerak. Malikuya. Lekin ko'nmasa-chi? Ko'nmasa nima qilamiz? Ko'nadi. Ko'nmasa bolalaridan foydalanamiz. Aziz shaharda yirik biznesmen. Uning obro'si menga kerak. Ayniqsa chegarada uni juda ko'pchilik taniydi. Agar u biz bilan ishlasa-chi? Zo'r bo'lardi-da, og'a. Ishlaydi. Ishlamasdan qayoqqa ham borardi. Biz ishlatamiz. Axir sen meni bilasan, u. Bilaman, og'a, bilaman. Ishlatamiz. Olov sizda. Olov. Labay. Kimdir seni bu yerga olib keldimi? Yo'q, avtobusga o'tirib kelaverdim. Qayerdan buncha jasorat? Bilasizmi, shaharga kelish bir umrlik orzuim bo'lgan. Ana shu orzuimdan quvib kelaverdim. Bu yerda qancha oylik ishlayapsan? Hali bilmayman. Bilmaysanmi? Ha, xonim juda mehribon ayol. Menga kiyimlar berdi, uydan joy berdi. Xonimni uyida och qolmayman. Yana mendek qishloqli qizga nima kerak? Jayron. Sen ko'ngli toza. Samimiy qizsan. Assalomu alaykum. Dada? Dada? Nima gap qizim, tinchlikmi? Men Dilshohni bitta qiz bilan ko'rdim.
Hoş. Kim ekan o kız? Bilmiyman, ikkalasi bitta o'rindiqda o'tirgandi. Qizim, vahima qilma. Birorta kursdosh bilan gaplashayotgandir. Ha, ukang hali yosh. Yigit kishini o'zini tanlovi bo'ladi. Dada, uni erkalatib yuboryapsiz, bilasizmi? O'g'lim aqlli yigit. U nima qilayotganini o'zi yaxshi biladi. Bolani hadeb tergayversang, u jur'atsiz bo'lib qoladi. Uni tinch qo'y. Undan ko'ra borib, o'zing ishlaring bilan shug'ullan. Dada, men siqilib ketyapman. Sayda qizim, yuragingni ham, fe'lingni ham keng qilgin. Ha, uchrashsa nima bo'pti? Shunga osmondan tosh yog'ladimi? Mayli. Qovog'ingni och. O'zim u bilan yaxshilab gaplashib qo'yaman. Marjelol sizga yoqadimi? Yo'q, u menga yoqmaydi. U juda ham dimoqdor inson. Yana qizlarni ko'p o'yinchoq qiladi. Haytgancha, sen ham Dilshohdan ehtiyot bo'l. Nimaga unaqa deyapsiz? Dilshoh unaqa yigit emas, uni ko'ngli toza. Hamma boyvachalar bir go'r. To'g'ri, men senga maslahat bergandim boshida. Lekin seni bu darajada sodda deb o'ylamagandim. Bilasizmi, bu mard yigit, u meni sevadi. Aldayotgan bo'lsang-chi? Yo'q, u aldamaydi. Men unga ishonaman. Men unga qalbimni bermoqchiman. Ehtiyot bo'l. Qalbingni o'g'irlab ketmasin yana. Qaytgancha men seni bir inson bilan tanishtirmoqchi edim. Qanaqa inson? Agar rus tilini yaxshi bilsang, shaharda yaxshi ishda, yaxshi o'qishda o'qishing mumkin. U rus tilidan dars beradi. Lekin to'lashga pulim yo'q-ku. O'ylab ko'ramiz buni ham. Ja bo'lmasa, xonimdan pul olarsan. Mirjalol. Nimaga oxirgi paytlar parishonsan? O'qishlaring ham oldingidek emas. Bilmadim. Balkim xotiring bilan yarasharsizlar. Biz qonuniy ajrashmoqchimiz. Nimaga? Sababi bormi? Biz bir-birimizni nimagadir tushunmadik. Bu meni katta xatoyim bo'ldi va gunohim bo'lib qoldi. Shunga siqilib yuribsanmi? Nega mendan yashirding? Do'stim, bu oilaviy sir. O'ylab ko'rish uchun vaqt kerak bo'ldi. Mana shu vaqtim o'tdi. Men o'ylab ko'rdim. Biz boshqa dunyo ekanmiz. Mayli do'stim. Siqilma. Hammasi iziga tushib ketadi. Negadir baxtli bo'laman deb o'zimga qattiq ishongandim. Taqdirga bog'liq ekan hammasi. Unda baxting uchun kurash. Bitta odamni kurash yetmas ekan. Men charchadim. Men endi o'zim uchun yashamoqchiman.